Ko'zni tiyish Allohning buyrug'i ekan. Ilohiy amr ekan. Eshitdi, bildi, ko'zini tiydi. Natijada qalbini to'ldirgan bir halovatni topdi. Bo'ladi-yu, shunday qaraysizda harom degan narsa keladi, shunday ko'zingizni olib qochasiz, qarab maza qilgandan ko'ra ko'zingizni olib qochganingizni mazasi zo'rroqligini topasiz. Ha, ko'zingiz qandaydir nafsingiz shaytonning vasvasasi bilan yoqadi sizga tekkiz narsa ekan, va hokazo ekan. O'shani teskari qarab turib, kim uchun ko'zingizni bu yoqqa olib qochganligingizni bir o'ylang-da, qalbingizda shunaqa bir xotirjamlik his qilasiz, u ko'zi bilan zino qilgan, bunaqa halovatda borligini ham bilmaydi. Demak, mana shu kishi endi hakim inson bo'ldi. Ilmni eshitdi, Allohning buyrug'i ekanligini bildi, amal qildi. Endi bu odam hakim inson bo'ldi. Chunki ana shu halovatni amalda topdi.